assalomu alaykum do'stlar qadrli obunachilar va mani kuzatuvchilarim xudo xohlasa bu youtube kanalimga joylanayotgan ikkinchi video mening ismim muzaffar boymirzayev agar kimligim haqida to'liq va video kontentlarni maqsadini bilmoqchi bo'lsangiz bundan bitta oldingi tanishtiruv video bor ana yani shu videoni qisqachagina video ko'rib olsagiz bo'ladi bugun to'rtinchi sentyabr ushbu videoda maqsad bugungi yangi o'qishni boshlagan talabalar ularni e, chin qalbimizdan tabriklaymiz va ularga yetkazib qo'yadigan bir ikkitagina e, kichkinagina maslahatlar bor edi ya'ni bular umumiy holatda diplomatiyani birinchi kurs talabalari uchun ham eng zarur va kerakli bo'lgan maslahatlar va boshqa holatda общий talabalarga va studentlarga ham bular as qotadi degan umiddaman chunki bu nafaqat diplomatiya emas boshqa talabalarga ham umumiy holatda kerak bo'lgan ko'nikmalar deb o'ylayman birinchi ko'nikma diplomatiyaga siz talaba bo'ldingiz bugun tanishtiruv bo'lyapti xudo xohlasa universitet bilan tanishtiruv boshqa bo'ladi Bir, birinchi hafta shunaqa hamma universitetda ham shu bo'ladi darslar joy joyiga -ge, tushgungacha tanishtiruv binolar bilan tanishish o'qituvchilar bilan tanishish shunaqa lekin diplomatiyada shunaqa yozilmagan qonun borki siz ıı, nafaqat ingliz tili va matematikadan imtihon topshirib kirdingiz lekin sizda bo'lishi kerak bo'lgan yana bitta ajoyib ko'nikmalardan biri bu rus tilini yaxshi bilishingiz mana shu ko'nikma bizda bo'lmagan va bizga hech kim bu haqida ma'lumot bermagan keyinchalik biz onlayn davrda ya'ni karantin covid o'n to'qqiz ya'ni o'sha covid davrida bo'lganimiz uchun ko'p narsalar bizda surilish vaqtlar tig'iz darslar g'alatiroq birinchi tashkillashtirilishi onlaynni shu tufayli biz ancha yutqizuqlarga erishganmiz va bu narsani anglab yetganimizda o'zi bizda ancha vaqtimiz o'tib ketgan edi ya'ni ikkinchi kursni tugatayotgan paytimizda rus tilini bilishimiz kerakligini aniq anglab yetganmiz birinchi kurs talabasiz agar siz rus tilini bilsangiz ingliz tilini bilsangiz bu juda ham zo'r siz uchun va tabriklayman chunki sizda bitta muammo yo'q agar rus tilini bilmasangiz абсолютно nol bo'lsangiz sizga tavsiya berardim qattiq bugundanoq ertagaham emas bugundanoq iloji boricha rus tili kurslarini topib yokida e, agar o'zingiz e, o'sha disiplinani joyiga qo'yib o'qiyman desangiz e, ibrat farzandlari bor yoki boshqa umumiy e, e, appelar bor ya'ni play marketda shularni yuklab o'rganishingiz mumkin E, lekin rus tili kurs agar aбсолютный nol bo'lsangiz rus tili kurslariga borishni tavsiya qilaman baribir kirib olish uchun o'qituvchi kerak bo'ladi e, rus tilini o'rganib olishingiz bu sizni keyinchalik darslarda ba'zi bir o'qituvchilardan to'g'ridan to'g'ri doğrudu, rus tilida e, bilim olishingizga yoki ba'zi bir adabiyotlarni rus tilida o'qishingizga yordam beradi bu hech qanaqa rusparastlik yoki rus tiliga chorlash emas bu sizni bitta qo'shimcha tilni bilishingiz mu muvaffaqiyat kaliti hisoblanadi ya'ni sizga imkoniyatlarni yanada ochadi va ko'plab xususiy korxonalar banklar kelajakda ishxonalaringiz ham sizdan rus tili tələ talab etishadi va rus tilini bilganingiz sizga juda katta plyus olib keladi bu biz o'sha to'rtinchi uchinchi kursni oxirida bo'lgan ya'ni job wek bo'lgan ya'ni bunda turli xil ish beruvchi kompaniyalar universitetga kelishadi va ishchilar olishga harakat qilishadi mana shunda borganimizda yaxshi yaxshi kompaniyalar rus tilini so'rashgan bu darslarni to'laqonli rus tilida o'tganingizdan o'tmasangizda lekin rus tilini bilganingiz sizda rus tili fanlarini yaxshi yopishingizga va jpga ham ta'sir qiladi chunki bu magistraturaga bormoqchi bo'lgan talabalar uchun GPA muhim bo'ladi ayniqsa top 100 yuztalikka kirmoqchi bo'lganlar uchun shu shu tufayli rus tilini o'rganishingizni man juda ham tavsiya berardim bu haqida keyinchalik ham keyingi videolarda rus tili yana nimaga kerakligi haqida alohida video qilib yokida bir videoni ichida ma'lumot berib ketishim mumkin ikkinchi ko'nikma bu networking ya'ni do'stlashish do'stlar, dostlar orttirish bu diplomatiya sohasiga e, ya'ni diplomatiya universitetiga kirganingizdan keyin Iı, networking bu sizga kerak bo'ladigan eng katta soft skills ya'ni yumshoq ko'nikmalardan biri hisoblanadi bu sizni keyingi o'qishlaringizni muvaffaqiyatli yakunlashingizda ham eng katta rol o'ynaydi va siz ıı, agar networkingingiz yaxshi bo'lsa diplomatiya o'zi sohalar sohalari ichida ijtimoiy sohalarni qamrab olgan bo'lib ya'ni aniq fonlardan yiroqroq ijtimoiy sohalarni qamrab olgan va ijtimoiy soha misol elchilik bo'ladimi tashqi ishlar vazirligi bo'ladimi bular muzokaralar va networking yaxshi bo'lgan insonlarda yorqin namoyon bo'ladigan sohalar hisoblanadi siz o'sha darslarda hammani o'zizga jalb qilib gapirishingiz boshqa bo'lishi yokida aytaylik elchixonalarda bo'ladigan keyinchalik sizda internshiplar bor amaliyotlar bor mana shularda ham networking bo'lgani juda katta plyus olib keladi ikkinchi tomondan siz fanlarni o'zlashtirib yopishingizda ba'zan ko'proq narsa o'qishga to'g'ri keladi misol uchun menejment fanimiz bo'lgan bunda bizga besh yuz betli kitob berilgan o'qib tugatish uchun albatta bu semestr oxirigacha berilgan bo'lsada baribir talabalarda nima dangasalik kasalligi bor oxirgi hafta yoki oxirgi kundan ikki kun oldin boshlashadi lekin biz shuni o'n kun avval boshlagan bo'lsakda bo'lib bo'lib o'qiganimiz uchun tugatganmiz agar bir kishi bo'lganda inglizchadagi besh yuz betli menejmentga doir kitobni bir kishi o'rtacha bir oyda o'qiydi o'rtacha agar o'qish ko'nikmalarini shakllantirmagan bo'lsa birinchi kurs ikkinchi kurslar shuning uchun e, networkingingiz yaxshi bo'lgani bu sizga plus olib keladi yana bitta ma'lumot e, ko'pchilik e, ingliz tili matematika o'qib kirgani uchun xalqaro iqtisodiyot yo'nalishidagi bolalar ayniqsa bular e, tabiatan introvert bo'lishadi ya'ni introvert va ekstravord ya'ni odamlar bilan chiqisha olmaydigan va tez chiqishib ketadigan turdagi odamlar sizga maslahat berardim agar siz o'zingizni introvertlardan deb bilsangiz buni ekstrawordga aylantirishn harakatini qiling chunki bu e, agar siz introvert bo'lib qolib ketadigan bo'lsangiz bu sohada e, muvaffaqiyatga erishishingiz aytaylik tushishi e, mumkin man qanchalik u yu, sizga yuz foiz ellik foiz ayt olmayman tushishi mumkin chunki e, o'zim ham hali bitirib biror kasbni egallaganim yo'q inshaalloh shuni harakat harakatedamiz lekin sizga maslahatim do'stlaringiz ko'p bo'lsa yaxshi bu chunki men o'zim birinchi semestrda introvert bo'lganman va bu tufayli man birinchi semestr davomida почти do'st orttirmaganman bu esa menga juda katta minusga yurgan chunki stress bilan ko'p narsani o'qishimga bitta o'zimga yuk bo'lgan albatta do'stlar doirasida do maslahatlashib birgalashib fikr almashib ishlash bu qiziqarli maroqli keyinchalik lidershiplik anaqa lidershiplik qobiliyatingizni rivojlantirib beradi uchinchi maslahat bu aynan birinchi kurs talabalarimiz uchun ko'pchilik birinchi kurs talabalarimiz grant kontraktga kirishadi va ularni ota onalari bundan xursand bo'lganda ularga sovg'alar olib berish niyat qilishadi shunda ko'pchilik o'quvchilarimiz yoki talabalarimiz brend turdagi o'sha qimmat iphone bo'ladimi yoki samsung oxirgi versiyami telefon tanlashadi man bularga tavsiya berardim diplomatiya talabalariga va boshqalarga ham iltimos shu telefonni oddiyrog'idan tuting lekin yaxshi kompyuter olishingizni maslahat berardim chunki kompyuter bu sizda to'rt yil universitet davomida diplomatiyada juda ko'p ishlatiladi va juda ko'p fanlarimiz ya'ni statistikalar bilan ishlaydigan fanlarimiz bor e, kompyuter fanlarimiz bor e, bu narsani e, kompyuter kerakligini talab etadi sizdan qolaversa bugungi e, kunda kompyuterni bilish kerak har bir talaba har bir bitiruvchi har bir ishga borayotgan inson ya'ni bu kompyuterni oddiy e, ko'nikmalarini bilishi shart bu soft skilllar ichida bor va kompyuter bilan yaxshi do'stlashish keyinchalik e, sizga juda keng ko'lamli imkoniyatlarni olib keladi bu haqida ham alohida bitta video qilib xudo xohlasa chiqazaman ya'ni videolarimiz cho'zilib ketmasligi uchun agar sizga va kimgadir foydali deb bilsangiz ushbu videoni o'sha foydali bo'ladigan insonlarga yuborib qo'yishingizni so'rardim agar foydali bo'layotgan bo'lsa obuna bo'lib qo'ysangiz ham Ə, bu motivatsiya bo'ladi va xudo uh, xohlasa keyingi videolarni yaxshi holatda chiqazishimizga yordam chiqazishimga yordam beradi uh, hammangizga kattakon rahmat assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh